Mavzuyimiz istisno shartnomasi. Istisno shartnomasi tushunchasi. Istisno shartnomasi bu bir taraf bajaruvchi yoki pudratchi ikkinchi tarafning buyurtmachining topshirig'i bo'yicha ma'lum ishni bajarish va natijani topshirish, buyurtmachi esa bajarilgan ish natijasini qabul qilib olish va haq to'lash majburiyatini oladigan shartnomadir. Oddiy qilib aytganda, bu ish bajarish yoki xizmat ko'rsatish bo'yicha tuziladigan shartnoma. Istisno mehnat shartnomasining bir turi. Oldi-sotdi shartnomasining turi bo'lib, uning predmeti shartnomani tuzish paytida mavjud emas. Ko'rin sotuvchi qurish yoki qurilish majburiyatini olgan ikki tomon o'rtasida oldi-sotdi shartnomasini o'z mijozi uchun muayyan aktiv yoki mulkni ishlab chiqarish oldida kelishilgan ma'lum spetsifikatsiyalarga muvofiq qurilish yoki ishlab chiqarish xarajatlari va foyda miqdorini o'z ichiga olgan narxda oldindan kelishilgan vaqt oralida yetkazib beriladi. Qabul qilingan ishlarni faqat saniy tomondan va qurilish ishlab chiqarishning to'liq yoki bir qismini bajarish shart emas, yoki ishlab chiqarish uchinchi shaxs tomonidan amalga oshirilishi mumkin, ammo kelishilgan vaqtda aksini yetkazib berish saniyning zimmasida bo'ladi. Ushbu turdagi moliyalashtirishning xususiyatlaridan biri batafsil ish jadvalini tayyorlash, ya'ni miqdori, muddati, sifati va boshqalar va ishlab chiqarish jarayonida unga qat'iy rioya qilishdir. Mijozdan buyurtma olgan moliya muassasasi o'z hisobidan to'lovni amalga oshirgan holda tovar yoki ishlarni ishlab chiqaruvchi bilan parallel bitim tuzadi. Shunday qilib, bank foydasi birinchi shartnomada kelishilgan narx bilan ikkinchi shartnoma bo'yicha u to'lagan narx o'rtasidagi farqdan hosil bo'ladi. Istisno ichidagi bosqichlar. Iste'molchi moliya muassasasiga buyurtma bilan murojaat qiladi. Talab qilinadigan sifatni hisobga olgan holda ma'lum bir mulkni ishlab chiqarish, qurish, sotish, sotib olish to'g'risidagi va kerakli mahsulotlarni aniq tavsifini taqdim etadi. Bu islomiy va iqtisodiy ekspertizadan o'tkaziladi. Moliya instituti mahsulotni ishlab chiqarishga, qurishga yoki ko'tarishga, so'ngra mijozga belgilangan vaqtda yetkazib berishga rozilik beradi. Moliya muassasasi ishlab chiqaruvchi, qurilish tashkiloti yoki zavodi bilan shartnoma tuzadi. Ular belgilangan muddatlarda ishni bajarishga rozi bo'lishadi. Ish natijalari ular o'rtasida tuzilgan shartnomada nazarda tutilganidek mijozga yoki bankka topshiriladi. Istisno huquqiy asos. O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 631-670 moddalarida istisno shartnomasi tartibga solingan. Uning asosiy tomonlari: buyurtmachi ishni buyurtuvchi shaxs, bajaruvchi esa pudratchi, ya'ni ishni bajaruvchi shaxs yuridik yoki jismoniy shaxs bo'lishi mumkin. Shartnomaning mazmuni. Istisno shartnomasi quyidagilarni o'z ichiga oladi: bajariladigan ishning mazmuni va hajmi, ishni bajarish uchun materiallar kim tomonidan ta'minlanishi, ishning muddati, boshlanishi va tugallanish sanasi, ish narxi ya'ni haqi, qabul qilish tartibi va sifat talablari, javobgarlik va kafolat muddati shularni o'z ichiga oladi. Istisno shartnomasining turlari. Fuqarolik kodeksida bir necha turdagi istisno shartnomalar ko'rsatilgan. Ularga misol maishiy istisno shartnomasi oddiy fuqarolar bilan maishiy xizmatlar, tikuvchilik, ta'mirlash, mebel yasash va hokazo bo'yicha tuziladi. Qurilish ishlari bo'yicha shartnoma bino, inshoot yoki muhandislik obyektlarida qurish yoki rekonstruksiya qilish uchun loyihalash va tadqiqot ishlari bo'yicha shartnoma loyiha smetasi yoki ilmiy-texnik ishlar uchun davlat tadqiqotlari uchun istisno shartnomasi davlat buyurtmasi asosida bajariladigan ishlar uchun tomonlarning majburiyatlari. Bajaruvchi, ya'ni pudratchi, ishni o'z vaqtida va sifatli bajarishi, texnik shartlarga, me'yor va standartlarga rioya qilishi, buyurtmachining mol-mulkini asrab-avaylashi, ish natijasini topshirishi. Buyurtmachi esa
ish uchun zarur sharoit yaratib berishi, bajarilgan ishni o'z vaqtida qabul qilishi, kelishilgan haqni to'lashi lozim. Bunday javobgarliklar agar bajaruvchi ishni belgilangan sifatda yoki muddatda bajarmasa, jarima, penya yoki zararni qoplash majburiyati yuklanadi. Buyurtmachi esa o'z navbatida haqni to'lamaslik yoki ishni qabul qilmaslik bilan shartnomani buzgan hisoblanadi. Amaliy misol, masalan, MChJ Navro'z qurilishi va fuqaro Karimov o'rtasida 2025-yil 10-yanvarda ishchi shartnomasi tuzildi. Karimovning uyi uchun oshxona mebelini yasash ishlari 10 kun ichida bajarilishi narxi 8 million so'm deb belgilandi. E'tiboringiz uchun rahmat. Mavzuning shulardan iborat edi.